Jim ketdi deb xotirjammisan? Sukutimdan topdingmi panoh? Men shunchaki topshirdim unga. Hisoblashar sen bilan Alloh. Shafqat tilan, juda ko'p tilan. Hech tilingdan tushmasin duo. Men indamay ketganim bilan gaplashadi sen bilan Xudo. Bandasini xo'rlamoq gunoh. Gunohlarning kabirasi bil. Gar bilmasang, bo'lib qo'y ogoh. Yaratganning uyidir ko'ngil. Hozircha shod yurganing bekor. Xun to'lashning keladi gali. Meni bitta ishonganim bor. Ko'rsatadi ko'zingga hali. U nelarga qodir, ko'rasan. Qo'ling yoqang tutib qoladi. Qilgan hamma gunohlaringni javobini so'rab oladi. Yuviladi sen.